Murtazo, shundan magazinga chiqib kelib pul tashlab yuboraman, ota. Rostdan ham Man chiqib kelardi, man kamar bor, yechilmayapti. Addi bor, chiqib kel. Qanaqasiga kamar yechilmaydi? Bilmayman, qotib qolgan. Va Ahror, bor, san tushib chiqa qolgin, magazin sanga yaqinroq ekan. Давай, vali pul tashla. Yo'q, man tashlaman, man по-любому tushib chiqaman. Значит, sizga narsa olasan. Kerak emas, man o'tgan safar ham tushib chiqqanman, kecha ham tushib chiqqanman, undan oldin ham tushib chiqqanman, har yili tushib chiqaman. Bir tushib chiqqanman. Ya, bugun yangi kun, bugun yangi Yangi kun. kun, Давай. yangi kun bo'lsa, Abdi tushib kel. Nimaga man? Nimaga man? Ya, Bor, faqat man E, Murtazo, rostdan nima? Qanaqasiga kamar qiladi? Vechta mana shu muammo qilasanlar, borib tushib keling. San tushsa, san tushsa. Hop, qaralaring, man tushib chiqqan bo'lardim, lekin orqada oyog'im yechib o'tiribman. Bir poyim pastga qayoqqadir kirib ketgan. Hozir tusholmayman. E, nima sasyapsan? E, bor, tushib Nimani olasan? Nimani olasan? Olib ber oyoq kiyimini. Sanga yetildim bo'lsa, tushib chiqasan, nima? Qanaqasiga man tushaman? Orqada tursanlar. E, man bilan tushaman, ruldaman, man tushunyapsan. Yetildim bo'lsa, tushma degani emas. Hop, uchaloving turib, man mashinam bo'lmasa nima qilasan? Bo'pti, qaranglar. Oranglarda faqat man tushib chiqqan ekanman. San tushmagansan, san tushmagansan. Murtazo, san tushib kel. Ben kimdan tushib chiqsam? Ahror, bor. Ahror, bor. Давай. Yo, bor. E, uyga ketsin, uyga ketsin. Bor, yo, uyga ketsin. Uyga ketsin. Ha, sen tush. Sen, блядь. Straight to the top, never going down, don't wait for the drop.